Muhtaram hamyurtlar, asalari yordamida revmatizm, qon bosimi, qandli diabet, semizlik, buyrak yetishmovchiligi shuningdek proktologik xastaliklardan butkul xalos bo'lishni istasangiz, bu sohada ko'p yillik tajribaga ega O'zbekiston Respublikasi Xalq tabobati assotsiatsiyasi ko'krak nishoni sohibi Muhiddin tabib sizni o'z shifoxonasiga taklif etadi. Manzilni yozib oling. Andijon tumani Zavroq mahallasi. Kerakli barcha savollar uchun esa ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 23 noyabr kuni Eron Islom Respublikasi prezidenti Ibrohim Raisi Falastinni Isroil ustidan g'alabasini e'lon qildi. Zimaps agentligining axborot berishicha, Ibrohim Raisi 23 noyabr kungi o'z bayonotida Isroilni tinchlik bitimiga imzo chekkani munosabati bilan mazkur bitimga izoh bergan. Uni bildirishiga ko'ra, tinchlikka rozi bo'lish bu siyonistlar uchun mag'lubiyat demakdir. Boyisi Isroil G'azo sektorida birgina sabab bilan u ham bo'lsa, o'z maqsadiga daryo qon to'kib ham erisha olmagani uchun rozi bo'ldi va Tel-Aviv endi G'azoda hech qachon g'oliblik bayrog'ini qo'lida ko'tara olmasligini juda yaxshi tushunib yetdi. Shunday ekan, bu Isroilni G'azodagi mag'lubiyati va Falastinni G'azodagi g'alabasi sifatida tarixda qoladi. Bu Eron Islom Respublikasi prezidenti Raisini bayon noti edi. Endi raisini gaplarini Qo'shma Shtatlar tomonidan tasdiqlanganiga oid xabarga to'xtalamiz. Military Watch agentligiga bergan intervyusida Qo'shma Shtatlarni Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi sobiq elchisi Jon Boltonni 23 noyabr kuni ma'lum qilishiga ko'ra, G'azo borasida tinchlikka imzo chekish bu Isroil uchun sharmandali mag'lubiyat degan gapdir. Kamiga Jon Boltonga ko'ra, Isroil asirlarni birga bir formatda emas, balki 3ga 1 formatda almashishga rozilik bildirdi. Bunda Hamas Isroilga bir nafar tutqun qaytaradi. Isroil esa Hamasga 3 nafar asirni beradi. Jon Boltonni o'z tajribasidan kelib chiqib aytishiga ko'ra, bu haqiqiy mag'lubiyatni tan olish demakdir va ayni paytda Boltonni ta'kidlashiga ko'ra, vaqt Hamasni hisobiga ishlaydi. Sababi Hamas endi Isroilni butunlay yanchib tashlash rejasini ishga tushiradi. Bunga esa Isroilni G'azo sektorida oldiga qo'ygan rejasini amalga oshira olmagani sabab bo'ldi. Jon Boltonni xulosasiga ko'ra, Isroil oldiniga Hamas bilan hech qanday tinchlik bitimi imzolashni xohlamagan edi. Biroq o'rtaga Biden tushgandan so'ng Tel-Aviv tinchlikka rozi bo'ldi. Xo'sh, nega? Boltonning aytishicha, hozirgi vaziyatda zaiflikni boshi Qo'shma Shtatlar sanaladi va Washington Isroilni uzoq vaqt davomida qurol bilan ta'minlay olmaydi. Bundan tashqari Isroil iqtisodiyoti G'azodagi urush sababli 48 milliard dollar zarar ko'rdi. Buni hozircha Isroil e'lon qilganicha yo'q, ammo vaqt o'tishi bilan bu inqiroz baribir o'z so'zini aytadi. Jon Boltonga ko'ra, Isroil bitim muddati tugagandan keyin ham G'azoda o'z bayrog'ini o'rnata olmaydi. Sababi u o'ziga berilgan imkoniyatni to'liq qo'ldan chiqarib bo'ldi. Endi Polshani Ukraina bilan chegarasini yuk avtomobillari uchun to'liq yopgani haqidagi xabarga yuzlanamiz. Polshani Reich Paspalit agentligining axborotiga ko'ra, 23 noyabr kuni Polsha hukumatı Ukraina va Polsha o'rtasidagi Karchi va Krakovsk chegara punkti bilan birgalikda Ukrainada yuk avtomobillari kirayotgan barcha chegara postlarini yopish haqida ma'lum qildi. Polsha hukumatining bu turdagi qaror qabul qilishiga esa polshalik haydovchilarni hukumatga qarshi namoyishi sabab bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Varshava ayni paytda Ukrainadan o'z hududiga hech qanday qishloq xo'jaligi mahsulotlarini kiritmayapti. Sababi Ukrainaning arzon mahsulotlari polshalik fermerlarni kasotga uchratmoqda. Endi Ukraina bilan Rossiyaga qarshi oxiriga qadar yelkama-yelka kurashmoqchi bo'lgan Litvani Kiyevga tezroq Moskva bilan tinchlik bitimi imzolashni maslahat berganiga oid axborotga o'tamiz. Britaniyaning Bloomberg agentligining xabariga ko'ra, Litva tashqi ishlar vaziri Landsbergis 23 noyabr kuni Bloomberg agentligiga bergan intervyusida Ukrainani davri o'tib ketgani haqida og'iz ochib, Zelenskiyga zudlik bilan Putindan tinchlik bitimi so'rash
qilishni taklif qilgan. Landsbergisning aytishiga ko'ra, Yevropa ittifoqi va Qo'shma Shtatlar Kiyevga bundan so'ng ilgariga tartibda va hajmda qurol, xususan raketa tizimlari yetkazib bera olmaydi va bu haqida Zelenskiy bir emas 10 martadan ko'p ogohlantirildi. Shu sababdan Landsbergisning maslahatiga ko'ra, urushni ortiq davom ettirish nafaqat Ukraina, balki G'arbning o'ziga ham halokatli ta'sir ko'rsatadi va Zelenskiy muzokara stoli tomon qadam tashlash kerak. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.